Xo'p, ikkinchi mulohaza, birodarlar, Idlib masalasi to'g'risida juda ko'p masalalar o'zgarib ketdi. Bu haqida ham men o'zim munosabat bildirib qo'yishim kerak edi. Biroz ba'zi masalalar yuzasidan kech qoldim. Lekin ba'zi ko'ngilga noxush bo'lgan xabarlar ham tarqadi. Yana O'zbekistonda 25 ta bola Tavhid va Jihod katibasining a'zosi sifatida qo'lga olingan. Abdulloh Zufarni, Sodiq Samarqandini eshitaman deb sotgan ular. Abu Salohni da'vatlarini eshitib, ularga borib jihodga qo'shilaman degan harakatda qilib yurgan bolalar bor. Undan tashqari meni o'zimga ovozini o'zgartirib ba'zi bolalar savol jo'natyapti. Ovoz o'zgartirilgan. Qo'yib berishlikka vaqtim bo'larmikin? Savol, umumiy savolning ma'nosi shuki, Idlibdagi bo'layotgan hodisalar, Suriyada bo'layotgan hodisalarni nima uchun jihod demayapsiz? Bir paytlar Afg'onistonda bo'lgan hodisalarni jihod ekanligini aytdingiz, deyapti. Mana aytyapman, ha, Afg'onistonda jihod e'lon qilingan. Rusiyaga qarshi, SSRga qarshi mujohidlar u joyda jamlangan va mujohidlarning g'alabasi bilan vaziyat tugagan, yakunlangan. Undan keyin u ishlar boshqa narsalarga harakatlashib, aralashib ketdi. U paytdagi jihodni jihod deganmiz, to'ppa-to'g'ri. Hamma aytgan buni. Men uni naql qilib aytayapman. Lekin nimaga bugun Suriyadagi vaziyatni jihod demayapsiz deydi. Endi shuni aytib beray. Bugun yana o'sha Suriyaga havas qilib, Suriya tomonga borib, jihod qilarkan u joydagi odamlar mujohidlar ekan, men musulmonlarga yordam berar ekanman o'sha joyga borib deb, ilmga, shariatga ko'rmagan, eshitmagan, bilmagan, tushunmagan mavzusining tepasida turib olib, shariatga xilof bo'lgan ishlarni qilayotgan ukalarimni avvaldan ilmiy, ya'ni oydinlatib qo'ymoqchiman. Ko'zingizni oching, nima uchun Suriyadagi vaziyatni jihod demayapti ulamolar? Nima uchun? Chunki hozirgi vaziyatda Suriyada, ayniqsa Idlibda chaqirayotganlar Idlibga chaqiryapti. Ikkita musulmon jamoat qirpichoq bo'lyapti hozir. Jiqqamush ikkita musulmon jamoa. Ikkita musulmon jamoa bir-biri bilan urushda jihod bo'ladimi? Jihod bo'lmaydi. Ikkita musulmon jamoa bir-biri bilan urushyapti hozir. Vaziyat to'g'risida avval gapirganman, buni biroz muxtasar tarzda aytib ketaman. Suriyadagi vaziyat, birodarlar. Suriyada Arab bahori nomi bilan demokratik mitinglar boshlandi. Dastlab demokratik mitinglar uyushtirgan tashkilotlar siyosiy, makkor, xilakor, xizmatdagi tashkilotlar. Orqasida Angliya, Amerika maxsus kuchlari bor. Ular Arab bahori nomi bilan Iroqni pachag'ini chiqarishdi. Libiyani xonavayron qilishdi, Yamanni rasvosini chiqarishdi, Suriyani mana bu hozirgi ahvoliga keltirishdi. Va bu vaziyat yana davom etishligi kerak edi. Xalq bu masalalarning yolg'on ekanligini tushunib yetganda juda katta mamlakatlarda kech bo'ldi. Iroqda Saddam Husaynning haykalini yiqitgan odam chiqib yig'lab gapirdi. Men dedi, Amerika kelgan paytida endi demokratiyaga yetib keldi, so'z erkinligi, inson huquqlari yuzaga keladi deb xursand bo'ldim. O'sha Saddam Husaynni haykalini yiqitgan odamman men. Endi hozir, deyapti, nomusi toptalgan odamga o'xshab qoldim, deyapti. Amerika kelib bizga Saddam qilmagan ishni qilyapti, deyapti. O'zimni millatimni sotganimni tushunib qoldim, deyapti. Xalq tushunib yetdi, Arab bahori to'xtadi. Arab bahori nomi bilan davom etayotgan musulmon yurtlaridagi urush, qatl-om, vayronalik to'xtamasligini yagona faktori jihod nomi bilan bu urushlarni davom ettirish edi. Endi demokratik urush davom etmay qoldi. Jayshul Xurni kuchi yetmay qoldi. Jabhatun Nusrani kuchi yetmay qoldi. IShID vaziyatni dabdarasini chiqargandan keyin IShID parokanda bo'ldi. Endi vaziyat siyosiy vaziyatdan ko'ra odamlarning ko'ziga, yoshlarimizning fikrini buzishlikka jihod nomi bilan davom ettirishlik rejasi amalga oshdi.
Abu Saloh o'zbek zabon musulmonlarga kelinglar jihad qilyapmiz, iloyi kalimatulloh faqat Allohning buyrug'ini qilamiz, Turkiya kufr davlati, boshqasi kufr davlat, biz Talibonga aloqadormiz. Ta gapirdi. Bu gaplarni gapirgan paytda men to'g'ridan to'g'ri uni atrofidagi odamlarga noto'g'ri gapiryapsizlar. Sizlar Amerikaning manfaatlari uchun o'sha joyda yollangan askarlik qilyapsizlar. Sizlar Turkiyaning qo'l ostiga kirib ketishlikka majbursizlar. Bundan boshqa yo'linglar yo'q deb gapirganimda meni haqorat qilishdi. Hozir ham haqorat qilishyapti. Lekin men yana aytaman, meni haqorat qilayotgan birodarlarim, haqoratinglarga qiyomat kunida so'ramayman, roziman. Nimaga? Bilmasdan haqorat qilyapsizlar. Bilmayapsizlar vaziyatning jiddiyatini. Sizlar Turkiyaning armiyasida xizmat qilyapsizlar. Yollangan askarsizlar. Sizlar tijorat qila olmaysiz, dehqonchilik qila olmaysiz. Pulni rizq uchun, oilangizni boqishlik uchun hech qanday boshqa yo'lingiz yo'q, illa urush bo'lsa sizga Turkiya pul beradi. Va mana shu Turkiyaning berayotgan pulining quvvati bilan jang qilasiz. Turkiyaning manfaatlariga jang qilasiz. Bu gapni gapirsam nima deyshti? Turkiya murtad, Turkiya kelsa uramiz, undoq qilib tashodirg'onmiz, mundoq qilib tashodirg'onmiz qilishdi. Oxir nima bo'ldi? Turkiya Idlibni tamomiyla norasmiy usulda o'zining qaramog'iga oldi. Hozir Turkiyaning rasman lirasi puli Idlibda ishlayapti. Idlibda Suriyaning puli emas, Turkiyaning lirasi ishlayapti. Idlib Jayshul Xur, Hay'atut Tahrir Shom va Hay'atut Tahrir Shomning qo'l ostida Jayshul Xur bor, katibalar bor, tavhid va jihod bor. Boshqa-boshqa hammalarini jamlab, ularning hay'at boshlig'i kim? Jo'loniy boshchiligida Hay'atut Tahrir Shom jamoasini Turkiya joylashtirdi Idlibga. Bu jamoalar ichida boshqa regionda Hurrosiddin degan tashkilot bor. Hurrosiddin Talibonlarga aloqador. Hurrosiddin radikalroq kelishmaydi. Ya'ni o'sha biz Talibonlarga aloqadormiz degan Abu Saloh birodarimiz vaziyat taqozo qilishcha Hay'atut Tahrir Shomning qo'li ostida bo'lib qoldi. Bu vaziyatdan chiqish uchun u itoatsizlik qilganda buni olib tashab o'rniga Abdulaziz Domlani olib kelib qo'yishdi. Abdulaziz Domla tavhid va jihod katibasini amiri bo'ldi. Abu Saloh tavhid va jihod katibasining ichida yurgan o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik, musulmon birodarlarimizdan bir qanchasini olib Hurrosiddinga bordi. Alohida jamiyat, alohida tashkilot tuzib, o'zi faoliyat yuritishni boshlaganda Hay'atut Tahrir Shom Abu Salohni ushlab qamab qo'ydi. Hozir Abu Saloh birodarimiz qamoqda. Avval aytgan edim buni. Men yana muxtasar shaklda bugungi vaziyatga keltirib aytayapman. Buni ham alohida kesib qo'yamiz. Nima uchun buni aytayapman? Men maydonda bu masalalarni aytish bilan do'stimdan ko'ra meni shaxsiy adovati bilan dushman ko'radiganlarni bilaman. Lekin meni dushman ko'rayotgan o'sha musulmon birodarlarim ham aslida mening birodarlarim, do'stlarim, ularning qonlari, ularning jonlari, ularning mollari ilm, shariat, siyosat nuqtai nazardan bilgan odamlarga omonat. Aytib qo'yishimiz kerak. Va bizni ichimizda yurgan yosh ukalarim, kecha 25 ta balani qamalgani, qo'lga tushganligi meni juda qattiq tashvishga soldi. Kechasi bilan uyqum kelgani yo'q. Ko'zingizni oching. Sizni aql, ilm, shariatning nuqtai nazaridan chekaroqqa surib qo'yib, qalbingizdagi hissiyot bilan urush maydoniga chorlashyapti xolos. Ilm orqali chorlashayotgani yo'q. Hozir borsangiz yo Hurrosiddinga qo'shilasiz yoki katibaga qo'shilasiz, katibani Hay'ati Tahrir Shomga qo'shilasiz. Ikkalasi bir-biri bilan qir pichoq. Abu Salohni qamab qo'yishgandan keyin
Hurrasiddin bayonot çıkardı. Bayonot. Avvalo aytdi ki Abu Saloh O'zbekiy ni Arapça matnini turibdi menda. Telegram kanallarda tarqayapti bu. Ya'ni anaqani Abu Saloh O'zbekiyni qo'yib yuboringlar dedi. Boshida fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajar baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima oyatini keltirib tafsir qilib shuni orqasidan Abu Salohni qo'yib yuboringlar dedi. Hurrasiddin. Bular Talibonga aloqador jamoat. Hay'atut Tahrir al-Shom aytdiki, Rusiya bilan Turkiya o'zaro M4 trassasi masalasida shartnoma tuzgandan keyin Hay'atut Tahrir al-Shom o'zining katibalari ichidagi jihodga aloqador lug'atlarni hammasini o'chirdi. Hammasini Livo nomi bilan o'zgartirdi. Katibani ham nomini o'zgartirdi. Hozir o'zgartirish jarayonida. Nimaga? Rusiya shart qo'ygan Turkiyaga. Qo'l ostingdagi turgan harbiy kuchlardagi terror aloqasi bor jamiyatlarni yo'qqa chiqarasan degan. Turkiya buni nom o'zgartirish bilan amalga oshiryapti. Va shart qo'ydiki, Hay'atut Tahrir al-Shom Turkiyaga chest berib turish kerak. Boshqa sharoit qiladigan bo'lsa yo'qotadi ularni. Avval aytgan edim buni. Mana o'sha voqea keldi oxiri. Xullas Abu Saloh O'zbekiy birodarimizni Hay'atut Tahrir al-Shom qo'yib yuborgani yo'q. Mahkama ketyapti hozir. Hali mahkamaga tortdi. Idlibdagi ba'zi boylarni pulini olib ketish, Turkiyadan pul o'g'irlab kelish, odam o'ldirish kabi bir qancha masalalar yopilgan holda qolib ketgan edi. Bu masalalarni ko'tarish rejasi bor. Keyin Hurrasiddin o'sha trassaga 8 ta blokpost qo'ydi. Blokpost qo'yishdan maqsad Hay'atut Tahrir al-Shomning qandaydir amirini qo'lga tushirish va Abu Saloh birodarimizni almashtirish uchun bu ishni qildi. Qilganda hay'a aytdiki, hay'a deganimiz Tahrir al-Shom. Blokpostlarni ol dedi. Ular olmaymiz dedi. Xullas urush bo'lib ketdi. Tinch aholidan o'lganlar bor. Urush bo'layotganda Hurrasiddinning ichida o'zbek bor. Tojik bor, qozoq bor, qirg'iz bor, turkman bor, birodarlarimiz, musulmonlar bizdan ketgan jihod qilyapmiz deb o'ylab. Hay'atut Tahrir al-Shomda tavhid va jihod katibasida o'zbek, qirg'iz, qozoq, tojik birodarlarimiz bor. Bular ikkiga bo'linib qolgan, hay'aning buyrug'i bilan Hurrasiddinga hujum qilgan paytida hay'aning vakillari bu birodarlarni ikkilanganligini ko'rdi. Ikkilanyapti, o'zining birodariga qurol ko'tarib borishlikka majburlayapti Hay'atut Tahrir al-Shom. Ya biz qanaqa qilib boramiz deganda hay'aning gapini qarang. Hay'atut Tahrir al-Shom aytdiki, sizlar qurollanib borasizlar, otmaysizlar. Qurollanib borsanglar, sizlarni qurolinglarni ko'rganda ular qochib ketadi. Maqsad urush qilmaslik, kamroq odam o'ldirish deyapti. Shuni birodarlar, bizga jihod qilyapmiz deb tarqatishyapti. Jihod qilyotgan emish hozir. Ikkita musulmon urushyapti, jihod qilyotgan emish. Ey Toshkentdagi birodarlarim, ey vodiydagi birodarlarim, ey O'zbekistondagi, ey Qirg'izistondagi, ey Qozog'istondagi birodarlarim. Sizga internet orqali jihod qilyapmiz, qurbonlik pullaringizni bizga jo'natinglar deyatgan birodarlarimiz qo'llariga qurol olib o'zining akasini, o'zining ukasini o'ldirishlik arafasida turibdi. Qo'lingizni qonga botirasiz borsangiz. O'z birodaringizni qoniga botirasiz. Va in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu fa aslihu baynahuma. Ikkita mu'min bir-biriga qurol ko'tarib urushadigan bo'lsa, o'rtalarini isloq qiling degan Alloh taolo. Men bir musulmon mu'min birodaringiz sifatida sizni ogohlantiryapman. Men sizni birodaringizman. Bu aytayotgan gapim har tomonlama xavfli aslida. Menga siyosiy tomondan ham xavfli, ikkala tarafdan ham xavfli. Ularni o'ynatib turgan siyosiy o'yinchilarning nazrida ham xavfli gaplar bular. Nimaga? Ularning o'yinlarini buzadigan vaziyat bu. Siz borsangiz o'yin davom etadi.
Çünkü sizning qoningiz, sizning molingiz, joningiz evaziga o'yinni davom ettirishadi. Ko'zingizni oching. Ehtiyotingizni qiling, meni qo'yavering. Men inshaalloh robbil alamin bu qilayotgan ishimdan jihod ajrini umid qilaman. Qiyomat kunida bu ogohlantirishligimga ajr umid qilaman. Indamay turishlikning saqov shayton sifati deb bilaman. Bu javobgarlik shariatga muvofiq, Qur'on sunnatga, salaf fahmiga muvofiq ekanligiga meni ishonchim, dalilim bor. Lekin siz wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ilmingiz bo'lmagan masalalarga ko'r-ko'rona ergashmang. Ko'r-ko'rona bularning orqasidan ketmang. Ko'r-ko'rona hayotingizni, dunyoni ham, oxiratni ham rasvo qilib qo'ymang. Idlibda vaziyat og'ir birodarlar. İdlib'de adam öldürmeseniz yaşalmaysınız. Uruş bölmese kolinizge pul kep düşmeydi. İdlib'de Müslüman Müslümanın kanıge kirdi. Bir ay bugünü yok. Bu agahlantirişlerim evazige hiç narsa soruma yapmam ben. Meyli mini yaman kürseyiz korarsız. Bir gün kelede közünüz açıladı, yığlaysız, dad deysiz. Menge rahmet etkeni beni kıdırasız, beni tapalmaysınız. Lekin bu omonat gaplarimni aytib qo'yibman sizga. Musulmonning qonini to'kishdan to'xtang. Idlibdagi birodarlarim, vaziyatning nima bo'lib turganligini hammangiz bilib turibsiz. Tushkunlik vaziyatda turganligingizni ham bilaman. Ikkilanib turganligingizni ham bilaman. Ichingizda bir-biringizni nima qilamiz deb ko'zingizga tikilib, ko'zingizdan yosh oqib turganligini ham bilaman. O'sha joyda nom nishonsiz yo'q bo'lib ketgandan Qirg'izistonga qaytib keling. Qirg'izistonlik birodarlarim, qamalsangiz qamaling, jazoingizni olib chiqib, oilangizni davom ettiring. O'zbekistonlik bo'lsangiz qaytib keling, bo'yningizga oling, tavba qiling. Kimlarning siyosiy o'yinlarida qurbon bo'lib ketayotganligingizni biling, ko'zingizni oching. Hay'atu Tahrir Shomni quvvatlab turgan Turkiya. Turkiyani bu masalalarda quvvatlab turgan Amerika. Amerika Turkiyaga, Turkiya Hay'atu Tahrirga buyruq qilyapti. Hay'atu Tahrir xurrosi dinni borib pachag'ini chiqarib tashladi. Pachag'ini chiqardi deganim ularni yengdi ya'ni. Endi xurrosi dinga ultimatum qo'yishdi. Og'ir qurollarni topshirasan deyishdi. Kichik qurollar qoladi qo'llarida. Hay'atu Tahrir Shomning atrofida boshqa birorta tashkilot tuzishga hech kimni haqqi yo'q. Bu shartnomalarni qo'yishdi. Bu joyda 25 ta birodarim, u yoqqa ketmasdan qo'lga tushganingiz aslida siz uchun yaxshi bo'ldi. Chunki qo'lingiz qonga botmaydi endi. Agar bu joydagi odamlarni shaxsiy adovatingiz bilan gaplariga quloq solmay ketsangizda hozir borib musulmonlarning qonini to'kishlikka sherik bo'lardingiz. Albatta men zulmga qarshiman. Bunday insonlarni, bunday yoshlarimizni aldab jihod qilyapmiz, deyapmiz, bunday qilib olyapmiz degan odamlar Qur'oni Karimdagi "Vala taqfu ma laysa laka bihi ilm", o'zing bilmagan narsalarga ergashma. O'zing bilmagan narsalar haqida gapirma, o'zing bilmagan narsalarga tosh otma degan oyatga amal qilishligimizni talab qiladi Alloh taolo. Shunda inshaalloh ixtiloflardan chiqamiz. Voy hozirgi vaziyat, hozir vaziyatning kontroli Hay'atu Tahrir Shomni qo'lida. Hay'atu Tahrir Shom mutlaqo Turkiyaga bo'ysingan vaziyatda. Abdulaziz domla endi Abdulaziz domladan chiqqan chiqmaganligini bilmayman. Har qalay Hay'atu Tahrir Shomga tavhid va jihod katibasidan ajrab chiqib xurrosi dinga qo'shilib ketgan bir musulmon birodarlarimizni asirga olmasdan ko'rgan joyda o'ldirishlikni buyurishyapti. Ko'rgan joyda o'ldirishni buyurishyapti. Chunki ular oddiy odamlar emas. Tahrir ya'ni Tavhid ve jihad katibesi içide figura adamlar. Qaytib kelsa masalani vaziyatni o'zgartirib olishga kuchi yetadigan adamlar. Shuning uchun ularni yo'qotishlikka zimdan buyruq bor.
Abu Saloh birodarimiz holati og'ir. Yo Turkiyani aytganini qiladi, yoki Libiyaga borib, Libiyada urushtirishadi buni, yoki topshirishadi buni. Yoki Alloh asrasin, yo'q qilib yuborish ehtimollari ham bor. Siyosiy o'yin ekanligini hozir 100% bilib turibdi ular. Men buni ogohlantiray dedim.